Yigit onasini o'z yaqin o'rtog'i bilan birga bo'layotganini ko'rib qoldi va undan o'chini olib, uning ham onasini o'rab, u bilan birga bo'ldi. Filmning oxiri qanday yakunlandi? O'zingiz oxirigacha tomosha qiling va guvohi bo'ling. Videoni boshlashdan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling va videoning pastiga like bosish esingizdan chiqmasin. Demak, siz bilan qisqa film kanali. Quloqchalaringizni taqing va boshladik. Filmning boshida bizga Lil va Ross ismli dugonalarning birga vaqt o'tkazayotganini ko'rsatishadi. Film voqealari esa bir necha o'n yil oldinga o'tdi. Lil ismli o'sha qizcha endi katta edi va bugun uning erining dafn marosimi edi. Endi esa uni va dugonasini ham o'zining o'g'illari bor edi. Lilning o'g'lining ismi Yan, Rossning o'g'lining ismi esa Tom edi. Tom Yanning otasining o'lganligidan ozgina bo'lsa-da chalg'itish uchun Yanni plyajga o'ynashga taklif qiladi. Keyingi kadrda esa ular katta o'smirin yigitga aylanib bo'lishgandi. Oradan yana bir necha yillar o'tdi. O'g'illaridan faxrlanadigan onalar esa hali hanuz qalin dugona edilar. Rossning eri Garold unga boshqa shahardan yaxshigina ish taklif qilishgani va Tom bilan u Sidneyga u bilan qo'shilib ketish kerakligini aytadi. Chunki agarda bu yerda qolsa, yigitchaning taqdiri nima bo'lishi noma'lum. Shunday qilib Garrett xotini va o'g'lini qoldirib o'zi Sidneyga ketadi. Ikki onalar esa tun tushguncha o'z o'g'illari bilan o'tirib, dildan gaplashib ko'ngil ochishadi. Lekin Yan mast bo'lib qoldi va shuning uchun ham Lil ularning uyida qolishga majbur bo'ladi. U o'rtog'ini yotqizib chiqib, u o'rtog'ining onasi Rossning xonasiga bordi va to'satdan ayolni birdaniga o'pa boshladi. Yoshroq unga yoqib qoldimi, ayol ham unga qarshilik qilmadi. Tunda uyqudan turib ketgan Tom esa xonasidan chiqadi va onasini yangi xonasidan chiqib ketayotganini ko'rib qoldi. Nima bo'layotganini tushunib yetgan yigit plyajga yo'l oladi va o'sha yerda tuni bilan o'ylab chiqib, ertalabgacha qolib ketdi. Endi esa u o'rtog'ining onasining yoniga boradi va u bilan gaplashib o'tirib, unga bu yerni tark etib, Sidneyga borishni xohlamasligini aytadi. Ayol ham unga, agarda jo'nab ketsang, seni sog'inib qolamiz deydi. Yigit esa uni birdaniga o'pib olishga harakat qildi. Ayol seskanib ketadi va Yan ko'rib qolsa nima bo'lardi deydi. Bunga javoban esa u aytadi, Yanning o'zining qiziqishlari bor va onasi va u birga bo'lganlari haqida aytib beradi. Keyingi kuni Lil ishdan kelgan paytda esa Tomni yana o'zining uyining yonida ko'rdi. Yigit o'zining uyiga borishni xohlamasdi va shuning uchun ham Lildan uning uyida qolishni iltimos qiladi. Tunda esa o'z xonasiga yota olmasdan ayolning to'shagiga keldi va bildirmasdan kirib oladi. Ertalab yigit ayol tomonga qaradi va uni asta-sekin ushlay boshlaydi. Shunda Lil ham o'z hislarini tegib tura olmadi va u tomonga qayrilib, ular ikkisi birga bo'lishadi. O'z o'rtog'idan qasos olgan Tom uyiga qaytib keladi va onasining tunda qayerda eding degan savoliga Lil dugonangning yonida edim. Sizlar o'rtog'im bilan nima bilan shug'ullangan bo'lsanglar, men ham u bilan shu narsa bilan shug'ullandim deydi va birdaniga ayoldan tarsaki oladi. Ayol esa Lilning yoniga yo'l oladi va ular ikkisi bu ish boshqa takrorlanmasligiga kelishib olishadi. Shunda Lil o'zining o'g'liga bu haqda aytdi. Lekin yigit to'xtashi juda ham qiyin edi. Chunki uning gaplariga ko'ra u do'stining onasini sevib qolgan. Yan birdaniga Rossning yoniga keldi. Ross esa unga hammasi tugadi deb javob beradi. Shunda yigit boshqa xonaga o'tdi. Ross esa uning izidan keldi. Ross uning uydan chiqib ketishini aytadi. Lekin yigit bu narsaga rozi emas edi. U ayolni oldi va devorga bosib, sariq sochli limonning suvini chiqardi. Xuddi shu vaqtda esa do'stlarining ikkinchisi, ya'ni Tom, Yanning onasi bilan xuddi shu ishlarni qilayotgan edi. Keyingi safar ikki ona ko'rishganlarida esa ikki ayol ham bir-birlarining o'g'illari bilan ular judayam baxtli ekanliklarini tan olishdi. Lekin tushunishmasdiki, nima uchun ular hammasini to'xtatishlari kerak. Shunda Rossning fikricha, bir kun kelib yigitlar baribir ulardan zerikib qolishadi. Keyingi kuni Garold qaytib keladi. Lekin Ross unga o'g'li bilan bu yerdan ketishga tayyor emasliklarini aytadi. Chunki u bu yerdan ketsa, dugonasining o'g'li bilan birga bo'la olmasdi-da. Bu gaplarni eshitgan Garold yana qaytib ketdi
ketdi. Keyingi kuni ular hammasi plyajda dam olishayotganlarida esa Lil yigitlarning dengizda urushayotganlarini ko'rib qoldi. Yigitlar hammasini bilishardi va shuning uchun ham urushib qolishgandi. Keyinroq esa sal tinchlanib, ular uyga qaytib kelishadi. Yan o'rnidan turib Rosning xonasiga yo'l oldi. Keyin esa Tom ham o'rnidan turib do'stining onasining xonasiga yo'l oladi. Va ikki onani yolg'iz qoldirishadi. Gaplashib turgan ikki ayolning oldiga esa Lilning hamkasbi unga qiziqib qolgan bir kal keladi. Kal unga birga yashashni taklif qilayotgandi, lekin uni rost bo'lib, dugonasi jinsiy hayotga muhtoj emasligini tushuntirib qo'ydi. Kal esa ularni gul qizlar deb o'yladi va u yerni tark etdi. Ayollarga kalning ularni nima deb o'ylagani yetib kelganda esa ular mazza qilib kulishdi. Shunday qilib ikki ayol bir-birlarining o'g'illari bilan uchrashib, sevishib qilib yurgunlaricha 2 yil ham ko'z ochib yumguncha o'tib ketadi. Ya'ni endi o'zining onasi bilan birga ishlardi. Tom esa mahalliy teatrlardan biriga ishga kirgandi. Yan Tomni olishga borganida Tom unga aytib berdi. Garl tunga Sidneyda bo'ladigan bir spektaklda mashhur rolni o'ynashni taklif qilgan. Lekin Tom u yerga ketishni xohlamasdi. Chunki u Sidneyga ketib qolsa, Lil bu yerda yolg'iz qolib ketishi mumkin. Ya'ni esa o'rtog'iga onang xursand bo'lgan bo'lardi deb uni Sidneyga borishga ko'ndiradi. Yigit esa u yerda Mary ismli teatr aktrisasi bilan tanishib qoladi. Va Lil bilan birinchi gaplashganda yoqinga u haqida aytib berdi. Lil o'ylardiki, Tom o'sha qizga judayam qiziqqan va uni o'ramoqchi. Lekin Ross unga aytdiki, agarda Tom o'sha qizni rostdan ham o'ramoqchi bo'lganda edi, Lilga u haqda umuman aytib bermasdi. Shunday qilib bir oy vaqt o'tib ketadi. Tom esa Garldning yangi oilasi bilan birga yashardi. Bir kuni pyesadan so'ng Tom Merining uyiga yo'l oladi va ular ikkisi ham bir-birlariga tashlanib birinchi marta keks bilan shug'ullanishdi. Xuddi shu vaqtda esa Lil, Ross va Yan barda birga o'tirib dam olishardi. Lil esa hattoki barning yonida bir erkak unga gap otganiga ham javob qaytarmoqchi edi. Lekin Yan hammasini buzdi. Chunki o'rtog'i bir necha kundan so'ng qaytib kelardi-da. Bu vaqtda Garl esa o'zining o'g'lini hech bo'lmasa yana bir necha kun qolishini so'raydi. Lekin yigitning gaplariga ko'ra uning uyda juda ham muhim bir ishi bor. Otasi esa o'g'lini uyda sevgan qizchasi kutib turgan bo'lsa kerak deb o'yladi. Tom esa tabiiyki buni rad etdi. Bir-birlarini juda ham sog'inib ketgan Lil va Tom bir-birlariga yopishib hech ham uzila olishmadi. Kechki tushlik vaqtida esa Tomga qo'ng'iroq keladi. Va u yerda o'tirgan hamma tushuniki u qandaydir qiz bilan gaplashyapti. Bir necha kundan so'ng esa Ross o'zining uyida Garldni ko'rdi. U avval o'g'li balog'atga yetgan tug'ilgan kuniga kelaman deb so'z bergandi. Va o'g'li 18ga to'lganda va'da bergandek keldi. Lekin o'zi bilan Merini ham birga olib kelgandi. Tomning tug'ilgan kuni paytida esa Lil ularning orasida notanish qizni ko'rib qoldi. Ayolni ko'rgan Tom esa Merini u bilan tanishtirib qo'ydi. Ahvolni yaxshilash uchun esa Yan qizni olib ketadi. Lil bilan Tom esa yolg'iz qolishdi. Shunda Tom Lilga shunday dedi. Mary mehmonxonalardan birida yashab turibdi. Uni qaytarib olib borib qo'yayman, shunda u uchib ketadi. Ayol esa bu fikrni yaxshi fikr emas dedi. Yaxshi fikr emasligini his qilganidek, Tom qizni olib borib qo'ydi va u bilan birga ertalabgacha qolib ketdi. Ertalab esa Ross Lilni yig'layotgan payti o'tishga harakat qilardi. Tom kelishi bilan esa Yan katta janjalni boshladi. U aytdiki, ertami kechmi ular hammasini to'xtatishlari kerak. Chunki Yan ham bir kun kelib o'ziga boshqa bir qiz topadi. Bir qancha vaqt o'tgandan so'ng Tom Maryga uylanadi. Ya'ni atrofdagilarni har xil narsalarda ayblab, Ross va hattoki Garld bilan gaplashishni ham xohlamasdi. To'y munosabati bilan uyushtirilgan tungi bayramda Ross Yanning kelinning bir dugonasi bilan raqsga tushayotganini ko'rib qoldi. Yan hamma bo'lgan voqealarda Rossni ayblardi va uning yoniga kelib, Ross nimaga ularning hammasini ayirib yuborganligini so'raydi. Ayol esa hamma so'z holiga tushib, normal holatga aylanishi uchun bu yagona chora ekanligini aytadi. Yan esa Merining yagonasini olib, qo'lini ushlab bayramni birga tark etdi. Ertalab esa Barbara ayolning yoniga qaytib keladi va uyga kiritishini so'raydi. O'zi xohlagan narsani ola olmagan yigitcha esa chidagi olovini bosish uchun dengizga boradi va syorfing bilan shug'ullanadi. Lekin jarayon vaqtida u yiqilib ketib travma oladi. Yigitni esa ikki ona shifoxonaga
olib kelishdi. Uning yoniga esa o'zining onasi kiradi. Ros esa agarda u meni ko'rishni xohlasa chaqirgin deydi. Ros ham shu yerdaligini bilgan Yan u bilan ko'rishdan bosh tortadi. Shu paytda esa Xanna paydo bo'ladi. Merining dugonasi. Qiz esa unga oyoqqa turishda yordam berdi va undan tashqari boshqa narsani ham oyoqqa turgazdi. Va shuning uchun ham ular yanada bir-birlariga yaqinlashishadi. O'z do'sti bilan gaplashgan Yan esa hozirgi yurgan qizi Xanna juda ham ajoyib qiz deydi, lekin men baribir Rosni sevaman deydi. Shuning uchun ham u Xanna bilan tez orada ajrashish kerak. Lekin Xannadan u homilador ekanligini eshitib, u qiz bilan birga qolishga qaror qiladi. Oradan yana bir necha yillar o'tdi. Endi yigitlarning o'zlari ham ota bo'lib, Shirindan Shakar ikki qizchalari bor edi. Tunda esa Lil qizchalarni yotqizib, o'zining xonasiga yo'l oldi. Tomning esa kayfi oshib qoladi va Rosullarga Yan mehmonxonaga olib borib qo'yishini taklif qiladi. Lekin Tom tashqariga chiqib kelaman deb, sekin asta Lilning yoniga bordi. Va u bilan birga bo'ladi, lekin xuddi shu payt ularni Yan ko'rib qoldi va qaytib kelib, Ross bilan yana janjal qila boshladi. Bu narsalarni hammasini sen o'ylagan eding, lekin shuncha vaqt kelamiz birga bo'lmadik. Ular ikkisi esa hech kimga bildirmasdan o'z munosabatlarini davom ettirib kelayotgan ekan. Ularning xotinlari esa janjalga qiziqib xonaga kirishadi. Shunda Yan Meriga uning eri hozir onasi bilan xiyonat qilayotganini aytib beradi. Va Meri ham ularning turishlaridan ikkilari ham sevishgan bo'lganliklarini anglab yetib qoladi. Va ikki qizlar ham bu isnodga chidolmasdan u yerdan o'sha tundayoq ketib qolishadi. Qilar ishni qilib qo'yib, sovigan Tom esa kelib shuni ko'rdiki, xotini bosh olib chiqib ketgan va qachon kelishi noma'lum. Ertangi kuni esa Lil hammasini aytib berdi. Ular Tom bilan Tomning Meriga uylanganidan so'ng birdaniga uchrashishni boshlashgan va hali hanozgacha uchrashib kelishgan. Lekin Lilning bu narsani tan olishga kuchi yetmasdi, chunki dugonasi uning o'g'li bilan o'z munosabatlarini hammasini tugatish uchun yakunlagandi-da. U esa o'zini tutolmasdan yana yurib qo'ydi va hammasini barbod qildi. Shunday qilib keyingi kadrda bizga Yanning qanday qilib suzayotganini ko'rsatishadi. U esa suzib kelib qolganlarning yoniga qo'shildi. Bu esa shuni anglatardiki, ular hammasi yana avvalgidek baxtli, juda ham xursand bo'lib birga qoldilar. Albatta, qara yo'llarda ham yurak bor. Lekin juda ham yaqinlasha ko'rmang, ular tishlab olishlari mumkin. Hamma tushundi degan umiddaman. Shu bilan esa filmimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agarda film sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling va videoning pastiga like bosishingizdan chiqmasin. Siz bilan esa qisqa film kanalingiz bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.